Sutchi xizmatga keldik. Bu mollarni o'tgan oy o'lchavdik. Buncha kilo chiqdi bu? 273. O'tgan ancha chiqdi bu doyi? 30 kilo bitti. 30 kilo, ha? Buncha kilo chiqdi bu? 220. 224, ha? Hozir mindirib ko'ramiz. Ha. Chiq, chiq. Bosdim. Yana mindi ikkinchisi. Bu 241 kilo. O'tgan oy 224 kilo edi. Shundancha qo'shgan? 17. 17 kilo. Qo'shmoq. 17 kilo qo'shibdi. Bu yerdan bak. Bu qachoningizcha kilo chiqdi? Qaysi? Mana? Valla Ha. bir 10 kilosi kam 400 kilo edi. 390 miydi? Tamam. Ana mindi. 410 kilo. 410. 20 kilo qo'shibdi-da shunda.